Bizada bugun 4 kunlik universal vitrina tort, пирожный lar bo'yicha master klassimiz tugadi. Ko'ryapsizlar, juda katta assortiment qildik. Endi bizada keyingi haftadan qanaqa kurs boshlanadi? Листовой пирожный lar va mini desertlar bo'yicha ikkita master klass programmasini bitta qilgan holatda kurs o'tyapmiz. И bu kurs 6 oyda bir marta bo'ladi. И birinchi yozdirilgan yettita qizga shunaqa zo'r narx qilib beramiz. Tez yozinglar. Hamma ma'lumotlar storiesda, ссылка da qoldirilgan. Programmada qanaqa shirinliklar bo'ladi? Листовой master klassdagi eng top 10 xil shirinlikni olamiz. Juda ko'p o'tkazilgan, sotuvi eng ko'p bo'lgan va mini desertlardagi 10 ta mini пирожный larni ham от и до ko'rsatib beramiz. Bilasizlar, kursimizni atigi 3 kun qolganda, 4 kun qolganda e'lon qilamiz. Joylarimiz tez to'ladi. Shuning uchun shu telefonlarga yozib, ma'lumot olinglar va joyinglarni bron qilinglar. Kursimiz faqat ayol va qizlarimiz uchun.